Assalomu alaykum hurmatli azizlar. Mana bugun O'rozumbat akamiz Chinorgul opamizning davlatli oilasida katta tantana. Bu tantananing sababchisi ajoyib farzandining baxt to'yi. Biz Destan video studiyasi sizlarning xizmatingizda. Mana yana seni deya ishq sharobin ichdi bu yurak. Mana yana nima qilay huzurnidan ko'chdi bu yurak. Ishonaver sendan o'zga hammasidan kechdi bu yurak. Bu degani unga faqat va tobat birgina sen keraksan, sen kerak. Menga oy kerakmas, yulduzlar kerakmas, ertaga ham emas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Sensiz kun kun emas, sokin tun tun emas. Men endi bildim bas, seni bugun ko'rmasam bo'lmas. Hurmatli azizlar, bugun Shuhratjon hamda Gulzuhraning baxt to'yi juda ham chiroyli bo'lyapti. Hamma xursand. Hozir mana shu o'ynab yurgan ajoyib do'stlari va aziz mehmonlarimiz yaxshi tilaklarini mana shu yoshlarning baxtiga izhor qilib qo'ysa. Shuhrat, kursdosh hamda do'stim baxtli bo'l. Shuhrat baxtli bo'l, baxtli yasha. Поздравляю с днем вашей свадьбы, сынка. Поздравляю от имени всех наших сокурсников, тех, которые не могли прийти на сегодня на свадьбу. Allahcan öňüňde şatlyk gülki ýaňlanyp dursun elmidama. Öran gyzykly, şatlykly geçip dur. Menem Şöhratjanyň bagtly ýaşamagyny, janyň sag bolmagyny arzuw edýän. Joramjan bir ömür bagtly bol. Şöhrat teyze gaspam bilen bagtly boluň. Şöhratjan bir ömür bagtly boluň, bagtly ýaşaň. Kursuş bagtly bol. Salomat bo'lsin. Bugun Shuhrat hamda Gulzuhraning baxt to'yi. Hammamiz xursand bo'laylik, chunki yoshlarimizga baxt tilaymiz. Rahmat. Давайте, давайте, танцуем! Caramella super lady, fa lady ya baby. ألا مسلا عجيبة، مش عجيب خايد كيدي. رخلت عن تلغى، تاني بتهاني البا. بيبي خالق بالكابة، ما كل بق عدلة. ولا ما قال الانجلي، تعرف اللي بتحالي سالي. سكسي ليدي، بدها رز في المدايدي. ولا ما قال الانجلي، تعرف اللي بتحالي سالي. سكسي ليدي، بدها رز في المدايدي. Müç acip haydi keydi راحت عن تلغى تاني بتهاني الوا يا حبيبي بيبي خالق بالكابة ما بتركل بق عادلة ولا ما قال الانجلي تعرف اللي بتحاري سالي سكسن ليدي بدها فيلم ديدي ولا ما قال الانجلي تعرف اللي بتحاري سالي Sexy lady بدها نصف المدينة. صب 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 هي Sexy lady بدها رز في المديدي ولا ما قال الانجلي قلبي اللي بتحالي سالي Sexy lady بدها رز في المديدي. Assalomu alaykum hammaga. To'ylar muborak bo'lsin Shuhrat aka. Baxtli bo'ling chechamizdan, baxtli yashang. Atamizga, enamizga, yurtimizga xizmatimizni beradigan odamlarning biri bo'ling. Baxtli bo'ling. Ana endi men ham yo'lim ochiq, Xudo xolasa. Hammaga assalomu alaykum. Biz ham ushbu tantanali kun bilan sizlarni chin yurakdan tabriklaymiz. Baxtli bo'ling. Я тоже поздравляю вас с таким замечательным днем. Желаю вам счастья, любите друг друга и берегите. Пусть всегда сопровождает надежда, вера и любовь. Я тоже присоединяюсь ко всему сказанному и всегда будьте счастливы. Hammaga assalom. Shu davrada o'tirganlar bizlarni siylab kelganingiz uchun rahmat. Ag'am bilan chechama bir umrlik baxt tilayman. Ata-enama xizmatlari buyursin. Attam bilan opama da rahmat aytaman shu kunlarga yetirganini. Bizlarning vaqtimizga sog' bo'ling hamisha. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilga pora bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Men dunyoni nima qildim, dunyo o'zi bir kam bo'lsa, qalbim tilga pora bo'lar, onam ko'zidan ham bo'lsa. Ko'zlarimga qarab holing nima jon bolam desa, otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Jumlai jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Jumlai jahonim ular, baxtu kamolim tilar. Bemor bo'lsam ming bor o'lib, ming bor tirilgan ular. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim. Ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyiga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qo'lim ochib duoga otamni umrini uzaytir Alloh dedim. Boshim qo'yib poyiga onamni umrini uzaytir Alloh dedim. Qulingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Qulingman qodir Xudo, jon desang jonim fido. Yurakda bitta sado, yurakda bitta nido. Otam davlatim, onam jannatim. Otam davlatim, onam jannatim.